xalqimizning suyukli shoirining 80 yillik adabiyot bayramiga yana bir bor xush kelibsiz deyman. Toshpo'lat Ahmad. Bu nom yurtimiz adabiyot muxlislariga, jumladan buxorolik ilm ahli va ziyolilarga yaxshi tanish. Shofirkon tumanida tug'ilib o'sgan muallifning tabassum bog'i, gavhari jonim, qutlug' ostona, iymon qal'asi singari kitoblari allaqachon o'quvchilar orasida qo'lma-qo'l bo'lib ketgan. Adibning ayniqsa mungli o'tmishimiz, xususan Fitrat, Fayzulloh Xo'jayev, Cho'lpon kabi yurtimiz fidoilari haqidagi bitiklari ham haqiqiy va tolmas ijodkor qalamidan ungan inju satrlar ekanligi bilan qadrlidir. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, el-yurt hurmati va mehnat shuhrati ordenlari sohibi, Respublika Yozuvchilar Uyushmasi viloyat bo'limi hamda Buxoroma va Buxarskiy Vestnik gazetalari tahririyatlariga qator yillar davomida rahbarlik qilgan Buxoro mavjlari jurnali tashabbuskori, xalqimiz o'tmishi va bugunini o'zining o'lmas asarlarida mohirona tarannum etgan hassos adib va shoir Toshpo'lat Ahmad tavalludining 80 yilligi munosabati bilan Buxoro Davlat Universitetida o'tkazilgan xotira kechasida ana shular xususida so'z yuritildi. Ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoir, publitsist, tarjimon, dramaturg Toshpo'lat Ahmedovning Ahmedov tavalludining 80 yilligini keng nishonlayapmiz. Toshpo'lat aka, biz shogirdlar qalbida yetuk ijodkor, ajoyib inson, mohir rahbar sifatida qolgan. U kishining asarlari Buxoro vasfiga, Buxoro madhiga bag'ishlangan she'rlari, publitsistik chiqishlari ko'nglimizdan joy olgan. Men bu yerda Toshpo'lat akaning mohir rahbar, ajoyib inson sifatidagi fazilatlari haqida to'xtalmoqchi edim. Juda yaxshi eslayman. Bizga o'xshagan yosh jurnalistlar, ijodkorlar Buxoro haqqatiga kelishgan pallada olis tumanlardan qatnab, uy bilan bog'liq muammolarga duch kelishardi. Ana shunday paytda Toshpo'lat aka shogirdlarini, yoshlarni qo'llab-quvvatlab, ularni tashvishlarini yengillashtirish maqsadida yelib yugurganlari kechagida yodimda. Shaxsan o'zim ham yoshgina boshlovchi bir jurnalist sifatida ishlab yurgan paytlarimda Toshpo'lat aka bilaman, siz Jizzaxdan 40-50 kilometrdan qatnab kelib ishlaysiz. Tunlari navbatchilik paytlarida qiynalasiz. Nasib bo'lsa yaqin kunlar ichida bu muammo hal bo'ladi degan gapni aytgan edilar va haqiqatdan ham oradan ko'p vaqt o'tmay mana shu uy joylik bo'ldik. Har gal shu uydan kirganimda Toshpo'lat akani eslayman. Toshpo'lat akaning mana shunday bir yordamini, bir nafaqat men, u kishining juda ko'plab shogirdlari, u kishining mana shunday beg'araz yordamidan, ko'magidan bahramand bo'lgan. Bu ustozning insoniylik fazilatlaridan birgina misol xolos. Dar haqiqat, Toshpo'lat akaning aynan Buxoro farzandi sifatida O'zbekiston degan jannat monand yurt uchun barcha ishni qilishga tayyor ekanligi uning bir-biridan go'zal she'rlari va nazmiy asarlarida shundoqqina ko'rinib turibdi. Tadbirda so'z olgan universitet professor o'qituvchilari, taniqli shoir va adabiyotshunoslar Toshpo'lat Ahmad haqidagi taassurotlardan so'zlab berdilar. Uning xotirasini yodga oldilar. Zotan xotira uyg'onsa go'zaldir degan azali va hayot baxsh tashbihda ham aynan ana shunday hayajonli va bardavom his tuyg'ular mujassamdir. Aytishlaricha ijodkorning boqiy umri ham, u yaratgan betakror asarlari ham anvoyi gullar u ro'yi zaminga sahiy nur sochuvchi bobo quyoshga qiyos etishar ekan. Haq gap. Binobarin ijodi ham, o'zi ham mangu barhayot Toshpo'lat Ahmad yozib qoldirganidek, mabodo gullarga aylanib qolsam, fayz berib turayin xonadonlarga. Quvonsin sevganlar meni ko'rgan dam, nur bo'lib taralay xiyobonlarga.
Xotira kechasi davomida shoir she'rlarga bastalangan kuy va qo'shiqlar yangradi. Sahnada Istiqlol fidoilari siymosi gavdalantirilib, ularning yurt ozodligi va mustaqilligi yo'lidagi jasorati madh etildi.